dedik. Eğer sizler de savollarayım bulsa bizi çatka kırıp bemalol berişlerim mümkün. Yo yo, sizlerin çatıyla gekirip yanımızda hem sizler savol verdiler. Faruk Bro toxtab turing. Çünkü Abrorak'ı hem bizi çatımızga kirganları da fakat nima deydi? Bizi savollarımızga cevap veriladı. Karama karşı nima bo'lmaydi. Bu yurda hozir men fakat bir inson kiring mana shu yurda nima bo'lyapti deb taklif qilgani uchun kirdim. O'zimni qiziqtirgan savollarni berdim, ma'lum bir miqdorda o'zimga javob oldim. Tamam, salomat bo'ling. O'zi odatda sizlarni guruhlarga kirganda ham men aytdim, men ham savol beraymi desam, yo'q deyshti. Bitta ham o'zi ma'lum, sizlar savolga javob bera olmaysizlar, chunki sizlar tanlagan yo'lni asosi yo'q. Bizda asosi borligi uchun javob beryapmiz. Bek sizga emas, umumiy ateistlarga, birodarlar, shu gapimni olasizlar kesib ateistlarga savol deb alohida tarqatasizlar. Ateistlarga savol. Biz islom diniga e'tiqod qilar ekanmiz, iymon e'tiqod asosida ta'limotimizni Qur'on va sunnatga suyantiramiz. Mana Qur'onda shundoq, sunnatda shundoq degan ulamolar shuni bizga shunday ta'rif qilgan. Shuning uchun ota-onani hurmat qilish, farzand tarbiya qilish, yolg'on gapirmaslik, harom yemaslik, birovni haqqini yemaslik ta'limotiga amal qilamiz. Ko'chadan bir narsa topib olsak, buni Alloh ko'rib turibdi, egasiga olib borib berishimiz kerak degan bizni lokomotivimiz bor. Ya'ni bizni turtkimiz tortib boradigan narsamiz bor. Endi ateist odam ko'chadan bir narsani topib oldi, birovni haqqi yoki bir odam bilan yo'lda ketayotdi, u odam o'ldi, yonida puli bor. 10 ming dollar puli bor. O'sha pulni olib, o'sha o'lgan odamni o'g'il farzandlariga olib borishligi uchun nima asos bo'ladi? Ateistga nima asos? Mana shu savolga javob berishsin-chi. Bek, agar nimangiz yetsa, aqlingiz yetsa, savolga javob berishga urinib ko'rishingiz mumkin. Savolni yana bitta qaytarib yuboring. Men nima qilmay qoldim? Ha, mana SpaceX ham kirdi. Domla qisqa qaytarib ola olasizmi savolni? Xo'p. Masalan, biz musulmon o'laroq qiladigan amallarimizning asosi bor. Ya'ni biz suyanadigan fundament bor. Masalan, Alloh bizni ko'rib turibdi degan e'tiqodimiz bor. Shuning uchun bir odam bilan, mana shu e'tiqoddagi odam bir odam bilan safarda ketayotdi, u o'lib qoldi. Cho'ntagida 10 ming dollar puli bor ekan. Hech kim yo'q. 10 ming dollarni olar ekanman, men musulmon o'laroq meni Alloh ko'rib turibdi. Bu omonatni merosxo'rlarga yetkazmasam qiyomatda so'ralaman degan turtki meni olib borib o'sha farzandlarga pulni berishlikka undaydi. Ateistni o'sha pulni olib borishlikka nima undaydi? Vijdon erkinligi avvalambor. Siz uni olib borib berishligingiz birinchi bu qo'rquvdan olib borib beryapsiz. Keyin musulmon odam bir insonga yaxshilik qilganda undan foyda bo'lmasa uni qilmaydi hech qachon. Biladiki baribir ajrini Allohdan oladi. Mana shuning uchun qiladi. Biz bir insonga yaxshilik qilayotgan bo'lsak, biz ajr kutmagan holda qilamiz. Vijdon erkinligi bilan qilinadi. Vijdon nima degani? Vijdon odamning ichida yaxshi va yomon, ezgulik va yovuzlik mana shuni keltirib chiqaradigan, odam o'zini oldida o'zi qilmishlarga javob beradigan tushuncha. Ateistlarda inson qilmishiga javob beradi degan tushuncha yo'qki, hol musulmon bo'lib qoldingiz. Siz ateistlarda yo'qki deb buning uchun oldin ateist bo'lib ko'rishingiz kerak, ana undan keyin bizni nimada tortib ko'rib gapirsangiz to'g'ri keladi. Siz hozir o'zingizni nimangiz bilan gapiryapsiz? Yo'q, shunaqa deyapsiz-da, o'zi rostdan-ku. Masalan, tasodifiylik bor. Siz o'zingizni masalan o'lgandan keyin hech qanday javobgarlik yo'q deysiz-ku, ateist bo'lmaysiz. Yo'q, mana shu yerda aytayapmanki, men sizlarni vijdonlaring, har bir insonda vijdon tushunchasi bor. Sizlarni vijdonlaring qo'rquvdan qiladi. Yo'q, sevgidan emas, sevgidan emas, yo'q, qo'rquvdan. Eng asosiysi, sizlar birinchi bo'lib go'rdan, jahannam bilan tahdid qilinadi, undan qo'rqqanlar to'rga ilinadi. Ana undan keyin ulga buyurilgan amallarni qilsa,
ve cennetten nimelerde vada kılıp onu sikin uzlarını domlayınca apkırasılar. Ve onu geleceğde üşe Arap tülü de uzu okuyturur. Bana eytelik 90% Müslümanlar okuyturgen tillerini anglaşmaydı. Onu kıraat üçün okuşadı. Onu anglaş üçün okuşmaydı. Hiçbirleri. Nima alakası var bunu? Kaldır karayın da. Siz hakkınızda gapirsek, toktatırıyor, halsiz gen veremez. Siz hakkınızda gapirsek, siz oldun ateist bu kuruşuyuz kereyi diyebsiz de, Müslümanlar hakkı da siz hoklagen gapirsiniz. Ona kamaz. Müslüman çünkü anma da, abrarakada. Çünkü bizim eski eks Müslümanımız da, bilamız da, Müslüman bulup uylap kurganız. Siz oldun ateist bulup uylap kurin ki yen daha verin. Şu anda ki ayetsiz mümkün. Bana bu cöyde bunlar NATO oraya gen, dişiz gereği de. Savalga cevap verme yapsız. Vicdanga cevap vergeniz yok. Vicdan, Arapça söz. Vicdanlı, Özbekçesi var mı? Vicdanlı lugavi manası ne? Ateistte vicdan buluşu mümkünmez. Eğer vicdanlı bulsa ateist buluşu mümkünmez. Mesela imanlı ateist buluşu mümkün mü? Buluşu mümkün mü? İmanlı ateist. Yok, yok. Ateistte iman bulmuyor. İman degeni bu şanç degeni yok. Vicdan degeni mi degeni? O zaman sizge kısa cina kılıp şu hakkıda çünkü aslında okup biremem fakat Rus dili de karşı bulmasız. SpaceX cevap verip dursun. Ya toktayın. Bir iki soru vereyim. Vicdan Arap dili de vajada yecidu vücudanun. Toktayın. Vajada yecidu vücudanun. Vücudanun. Tapmak degeni. Taptı degeni. Taptı, tapadı, tapmak. Ne beni taptı dese Allah'ını taptı degeni. İman degeni vicdan. Ateiste vicdan buluşu mümkünmez. Vicdan bulsa ateist buluşu mümkünmez. Siz içki hissiyat, tuyğular hakkındaki Rus dilinde yapı yapar bir oku vermeyin bence. Siz bir nesini yaparken siz onu o yüz dilini atasını ege buluşuz. Sovist. Sovist. Sovist ne? Sovist var delik. Özbekçe şey değil mi? Vicdan Arapça sözeken sovist var delik ateiste. Ne mi o sovist? Ne mi bu? Ne bu? Sovist değil mi? Özbekçesi değil mi? Hapsız vicdan degen söz Arapça söz. Bunu ateiste buluşu mümkünmez. Mümkünmez. İman yokşa genlerse. İmanlı ateist bu megeni dek vicdanlı ateist buluşu mümkünmez. Vicdan icabi sıfat bugünü uçun o umumi işletilgen. Bazı milletlerde kitabın var mı seni deyledi. İşte vicdanın var mı deyip işletilgen. Kitap bilen vicdanın ne alakası var dese. Yani iman keltirgen kitabın var mı seni degen? Hazır Abrarake ben şu an etibuttum. Bu vicdan adam içindeki yavuzlik ve izgulik hakkında düşünce bireydi degen. Bana sovis внутренне сознание добра и зла, тайник души, которым отзывается одобрение или осуждение каждого по поступку, чувство ответственности за свое поведение. Мен айттым, һәр бер кылган ишингиз алдыда үзеңиз җавап берәй дигән. Чөнки виҗдан азабыны алдыда үзеңиздән башка нәмә юк. Фақат гына үзеңиз, үзеңизгенә җавап бирасыз һәр бер кылып торган эшләрегезгә. Менә шуны инсонилек төшенчәләрдән килеп чыгып, менә шуны виҗдан диләр аке. Сез хәзер әйтәп торган бу иман белән баглап торганыгыз бу башка нәрсә аке. Йо, башка эмас да, бик кызык гапырыясыз да, инсонилек диясыз да. Ateizm insoniylik degan narsani moral tushuncha deydi. Ateizm aytadiki insoniylik emas, ya'ni evolyutsion nazariya asosida chuvalchanilik, maymuniylik, itlik, cho'chqalik va umumiy otalikdan bugungi mahluqotga aylandik. Homo sapiens, sapiensdan keldik deydi. Bu qanaqa qilib siz islomiy lug'atlarni o'zingizga o'zlashtiryapsiz? Musulmonlar, men yuqorida bekorga savol bermadim. Meni bir omonat qo'limga tushib qolsa, o'sha javobgarlik hissi. Mana hozir siz sovistni ham shunaqa deb o'qiyapsiz. Javobgarlik hissi vijdon deyiladi. Javobgarlik ana o'sha immini, ana o'sha javobgarlik hissini aytayapman. Qo'rquv tahdid ostida emas. U nima deydi? U o'zini oldida javob berishlik. Gapni aylantirmang. Tahdid bilan muhabbat alohida mavzu. Bizda tahdid muhabbat o'rtasida yashaymiz. Umid va qo'rquv bo'ladi musulmon odam iymonini umid javob bersa oxirigacha keltiradi javobini. Sizga yo'q, javobni men kishidan qaytadan savolni qaytaryapman. Ikkita odamni
omonatni egasiga oborishligida asos, bizni musulmonlarda asos o'sha javobgarlik hissi. U muhabbat bilan bo'ladimi, qo'rquv bilan bo'ladimi, keyingi mavzu. Javobgarlik hissi bor musulmonda. Buni asosi bor, iymon. Ateistda javobgarlik hissi nima? Vijdon, sovest, iymonga aloqador insoniy fazilat, ularni gapirmang. Chunki ateist insonni inson deb tan olmaydi. Insonni kelib chiqishligi o chuvalchanglardan deydi. Shuning uchun o'sha ateizmga bog'lab menga javob bering. SpaceX sizga big javob bera olmadi. Endi gapim bo'lmasangiz men javob. Men juda bo'lmayman-da. Ha, yo'q, bo'lmaysiz. Juda bo'lmayman. Xo'p, mayli. Xullas, endi shunaqa men Yevropada boshqa joylarda shunaqa ateistlarni ko'rganman, shunaqa ko'chada qiynalib turgan yoki juda yomon ahvolda qolgan insonlarga shunaqa darajada o'sha nima ko'rsatadiki, bir mehr, yaxshilik ko'rsatib yuboradiki, bizani shu og'zida har xil narsani gapirib yurib yuradigan birodarlarimizdan ming marta yaxshiroq ko'rsatadi. I o'sha narsani keyin minnat ham qilib yurmaydiganlarni men ko'rganman hayotda-da. Endi bu degani ateistlar odam nima qilib tushunmaydi ular sovest vijdonni. Ularda insonni hayvon o'rnida ko'radi deganingiz bu noto'g'ri tushunchada. Endi u evolyutsiyani tushunishi, insonni qanaqadir yerda evolyutsiya orqali kelib chiqqanini o'shani xulosa qiladigan odam endi butunlay insonni o'sha hayvon bilan bir xil darajaga qo'yadi degan so'z emasda. Ularda kerak bo'lsa o'sha insonki inson ko'chada yurgan shu hayvonga ham azor bermaydi. Men o'sha bitta nima deydi? Ara deydimi badiiy tilda? O'sha bingay deydi. Qanaqa deydi? O'sha bitta o'sha nimada avtobusda ketayotganimda bitta o'sha arini o'ldirib qo'yganim uchun men bilan janjal qilishganda. Sen tabiatga zarar yetkazding. Deb hattoki ular shu ko'chada yurgan mushugiga ham tosh otmaydi-da, haydamaydi o'shani. Yoki ko'chaga chiqib yurgan itga ham olib chiqib non beradi. Hatto insongaki o'sha ko'chada qanaqa ahvolda bo'lsangiz, shu darajada u noto'g'ri tushunchalar bermasligi kerak-da. Bu bunaqa ateistlar bunaqa. Bas, keyin savolni qaytaraymi siz? Savolingizga javob bu. Eshitsangiz men javob beraman. Tushunmayapsiz, siz boshqa joyga ketyapsiz. Men ateistlar nima qiladi deb savol bermayman. Endi o'zingiz eshitmaysiz, eshitmaysiz. Ateistlar nima qiladi deb savol bermayapsiz. Soatlab gapirdingiz-da. Soatlab gapirdingiz, eshitib o'tiribmiz. Oxirigacha eshiting. Ateistlar nima ish qiladi deb savol bermayapsiz. Agar gapirgan gapim javobingizga mos bo'lmasa, keyin aytasiz. Gapiratgan gapim? Yo'q, mos emas. Siz boshqa joyga ketyapsiz. Meni savolimni qaytaring. Eshiting, savolingizni eshitib oldim, tushunib oldim, siz javob bering. Nima dedim? Savolni aytingchi. Savolimni qaytarishingiz nima dedim? Siz eshitib turing, o'sha savolingiz oxirida chiqmasin. Javobim keyin aytasiz. Bo'lsa boshqa odamlar bor, siz xotira yangilanadi, tiklanadi, bo'ladi, tiklanadi, 5 soat gapirish haqingiz yo'q, bo'tda. Siz savolni normal javob olishni xohlamaysiz, o'zingizga to'g'ri kelmasa, bo'lib yuborasiz gapni birdan. Sizga beramiz, 1 soat xohlasangiz gapirasiz. Savolni qaytaring, savol tushunmayapsiz. O'chirmanglar ovozini. Savolingizni hamma tushunib bo'ldi, faqat eshitib tushunmadingiz. Men gapiryapman. Gapirishdan oldin savolimni qaytaring. Nima savol berdim men? Hozir endi gap so'z o'yini qilasiz, hozir 1 soatda. Savolni tushunmagan. Siz gapni eshitmayman, javobini aytolmaysiz. Javob yo'q. Aytyapsiz, ateistda yomonlikni qisqa qilib aytaman, savolingizni eshiting. Savolingizni aytyapsiz, ateistni yomonlik qilishdan nima qaytaradi? Bizda masalan bor deyapsiz, o'sha iymon, o'sha qo'rquv, muhabbat, общий umuman shunaqa narsalar qaytarib tursa yomonlik qilishdan ateistni nima qaytaradi shunaqa ishdan deyapsiz. Endi gap o'yinni nima qilishni gapir bermang bizga demak. Nima qaytaradi bu savol? Qo'yingiz, siz bilan bahslashib qo'yadigan yo'q-da. Siz bahslasha olmaysiz-da, siz ateistlar nima ish qilganligini aytib bermang bizga. Ateistlarni shu ishni qilishligiga nima asos? Bunga javob bering, bo'ldi. A shuni kutasizmi, xo'p? Shuni shunga olib kelyapman. Siz bir soat gapiryapsiz. Ateistlar nima qiladi? Pashani o'ldirmaydi. Men sizga aytib qo'yay, ateistni pashani o'ldirmasligi, odamlarga yaxshilik qilishligi u iymoniy axloqni ta'siri u. Ateist bo'lgan, lekin axloqida iymon bor.
inkar qiladi xolos. Ya'ni asosi, ya'ni bir yaxshilikni qilish, bir yomonlikdan to'xtashlikni asosi bo'lish kerak. Moral tushunchalar bo'yicha ateistlarda bu narsa odamlar tomonidan to'qib olingan. Men quloqlarim bilan eshitganman, ateist o'z onasi bilan jinsiy munosabatga kirishsa, ikkalasi rozi bo'lsa, bu normal holat degan. Chunki asos yo'q. Buni qaytarishga asos yo'q. Mana qana qilib shu gapni siz aytasiz, men tushunmayman-da. Shunchalik u ta'sir doirangiz bor odam qana qilib shu gapni aytasiz? Hozir bu haqorat, hurmatsizlikki bu. Qaysi davlatda onasi bilan yaqinlik qilishga ruxsat berilgan? Qaysi ateistik davlatda ruxsat berilgan? Qaysi ateistik, ateistik tushunchada man qilingan? Men ko'rsating. Kitobi bor. Anvar aka, bun bilan aytyapsizki, agar musulmon odamga mana shu musulmonchilik qaytarib turgan bo'lsa, demak u bir kun kelib dindan chiqadigan bo'lsa, onasi bilan ham qilib ketaveradi. Unda insoniylik tushunchasi qolmaydi degan gapni aytyapsiz-da. Qolmaydi-da, o'shani aytyapman. Ateistlarning tushunchasi. Yo'q, insonni ichida, har bir insonni ichida u o'zini hislatlari, yaxshilik, yomonlik, mehr, muhabbat, sadoqat, vafo, vatanparvarlik, bular har bir insonda ichida bor hislatlar aka. Buni din bermaydi. Buni din bermaydi buni. To'xtang. Men shuni aytyapman. Ateizmni asli o'zining ateizm e'tiqodiga sodiq emasligini aytyapman. Ular mana shunaqangi butun insoniyat tan olgan axloqsizlarni ro'barusida musulmonlar iymoniy e'tiqodlar taqozo qilgan narsani qabul qiladi. Boshqa iloji yo'q. Men sizga aytayapman. Yo'q, Abror aka, siz mana shu yerda bilingda, bilingda aka. Mana aytaylik, insoniylik tushunchasini aytayapman men sizga aka, insoniylik tushunchasi. Mana shular hammasi. Insoniylik tushunchasi yo'qki. Yo'q, siz adashyapsiz. Ezgulik va yovuzlik. Agar oxiratga ishonmasdan, u dunyo abadiy hayotga ishonmasdan bu dunyoni qadrlar ekan, u har bir jonzotni, tirik jonni qadriga yeta boshlaydi. Mana shundan boshlang. Xattan o'sha turtki xattan. Xo'p, javob eshitasizmi? Savol berdingiz, hozir gapirsam mayli. Ateistlarni nima qilishni aytmang, SpaceX. Shuni turtkisi qatdan. Manbasini aytmang. Nimaga asoslanib qilasizlar shuni? Nimaga asos? Insonlik demang. Sizlar insonni insoniyligini tan olmaysizlar. Uni orqasida haqorat emas bu, voy. Haqoratni ham sizlar menga tushuntirib berishingiz kerak. Haqorat nima sizlar uchun? Haqoratni biz insonni hayvon deyish haqorat deymiz. Nima deysh? Insonni haqorat deysh, insonni hayvon deysh haqorat. Ateistda ham, boshqada ham, hammada ham. Yo'q, bizda hayvon deysh. Siz aytayotgan evolyutsiya tushunchasi u boshqa narsa. Inson allaqachon deydi. Inson allaqachon hayvon deydi inson deydi. Tirik jonzot degani. Insonni allaqachon o'sha tabiiy tur orqali o'sha aylanish inson bo'lib ajralganiga 3 million yillar bo'lgan. U narsani siz hozir evolyutsiyani fanni уже bu yoqqa kiritib insonni shunaqa deydi bular, inson hayvon deydi degan xulosa chiqarmayanda bu yoqda. Insonni o'sha evolyutsiyani tan olgan davlatlarda ham inson qatdan paydo bo'lgan sizlar uchun. Xo'p, endi gapni chalg'itmang, siz savol bergan savolingizni oxirigacha eshiting. Savolingizni eshiting, bo'lmasa savolni eshityapmiz-da. Siz ateistlar undoq qiladi, pashani o'ldirmadi, chumolini o'ldirmadi deyapsiz. Gap o'yini kerak-da, gap o'yini. Aytyapman, savolni qaytaryapman. Shu yaxshiliklarga, yomonlikdan to'xtashlikka, ateistik qarashdagi odamlarning asosi nima? Buni nima uchun beryapman? Ateizmni tanlagan odam har qanday vaziyatda bu asosdan voz kecha oladi. Xiyonatni ham qila oladi, chunki uni o'zingiz javob berish uchun savol beryapsizmi? Eshiting, ko'chada bir sher yoki bir it bir odamni tishlab olsa, uni egasi javobgar bo'ladi. Itni hech kim javobgar qila olmaydi. Nimaga? Uni asosi yo'q, suyanadigan bir fundamenti yo'q. Endi ateizmni ruhni inkor qilib turibdi. Ruhga aloqador yaxshilik, vafodorlik, rostgo'ylik, haqiqatlar haqidagi gaplarni butda yo biz insoniy deb aytamiz deyapti. Insoniylikni insoniylik deb qabul qilish iymonga aloqador. Javobingizni kutamiz, aylantirmasdan aytinglar. Nimaga suyanasizlar? Yaxshilikda nimaga, yomonlikka nimaga suyanasizlar? Siz aylantirsangiz bo'laveradi. Men tush o'ng emas, o'ng tush emas deb. A boshqalar gap qaytaryapti. Sizga boshqacha tuyuladi-da, sizga sirasi xuddi bitta gap qaytarayotgandek tuyuladi. Siz gapni eshitmaysiz, 2 minut gapirgani ham qo'ymaysiz-da hatto. Xo'sh, xullas, bu gapni ham uzi nima bo'lib ketdi. Mazmunlar aylanib ketib qoldi boshqa temalarga. Qarang, o'sha siz aytayotgan
tushunchani ateistlarda man bila degan, masalan, man o'zimni ateist deb hisoblamayman birinchidan. Men hech qachon nimagadir ishonmayman yo boshqa qilmayman demayman. Men shunchaki masalan, olamni yaratgan, koinotni yaratgan zot yoki energiya yoki qanaqadir yaratuvchi yoki mexanizm u arzimagan insonni qayerdagi soqol, mayda-chuyda muammolari bilan o'rlashib yuradigan deb o'ylamayman-da. Men boshqacharoq, buyukroq deb tasavvur qilaman. Shunaqa tasavvur qilaman. Bu ateizm deyilmaydi-da bu narsa. Endi mayli, nima deb bo'lganda ham o'sha aynan dindor bo'lmagan qatlamda deylik, ateist demaylik, agnostmi, deistmi, o'sha boshqa nimami, toshga sig'inadimi, boshqami, xullas o'shanaqa moral, gumanizm degan tushuncha bor. Birinchidan shunaqa tarbiya beriladiki, o'sha birovga tosh otsang, o'sha o'zingga kelib tegishini aqlan o'ylab xulosa chiqar deyiladi-da. Endi bu yoqda do'zaxdan qo'rqib, jannatdan qo'rqib siz aytayotgan narsa onasi bilan zino qilishdan qaytarishi kerak emas-da, insonni aql qaytarish kerak. Nima uchun shunaqa narsani qilish kerak? Bu qanaqa nimaga to'g'ri keladi? Yoki shu narsa noto'g'ri degan narsalarni tarbiyaviy ular yoshlikdan berib boradi masalan. Siz mutlaqo ularni bu darajada ko'rsatishga o'zi haqqingiz yo'q-da, noto'g'ri narsalarni gapirib borasiz. Siz ularda onasi bilan qilishga ruxsat yo'q, deyapsiz. Javob. Ularda ruxsat yo'q, onasi bilan zino qiladi degan hech qayerda qonun onasi bilan nikohga o'tadigan degan joyi ham yo'q, Yevropada ham, Amerikada ham, Xitoyda ham yo'q. Xo'p, savolga javobingiz, eshiting. Masalan, men o'zimdan xulosa kelib chiqib aytadigan bo'lsam, o'sha din qaytarmaydi. Masalan, ko'chada siz aytdingiz, kimdir o'lib qoldi-yu, cho'ntagida 10 ming dollar puli bor. Uni masalan, unga qarashli farzandlari bor, boshqasi bor, yaqin odamlari bor, deyapsiz. Endi o'shani birinchi o'rinda o'sha o'lib qolgan yoki bir yomon holatga tushgan odamni o'shani pulini o'g'irlab ketish yoki boshqa qilish yoki o'shanga qanaqadir yomonlik qilishdan qaytarish uchun insonni nimadandir qo'rqish shart emas-da. Birinchi o'rinda masalan, menda shunaqa narsa borki, o'sha ko'chada bir odam yiqilib qolsa, o'shanga yordam berishdi yoki boshqa narsani, men birinchi o'rinda o'zimni uni o'rniga qo'yib ko'raman. Aql bilan ish qilaman-da men. Masalan, Alloh meni hozir o'shunga yordam bermasam, ertaga do'zaxga tushiradi demayman. Men o'shanga o'zimni o'rnimga qo'yaman, yo yaqinimni, yo farzandimni, yo ukamni, yo birorta yaqinimni o'shani o'rniga qo'yaman birinchi o'rinda. O'sha shunaqa holat. U endi hozirda masalan, men o'shani shunaqa o'ringa qo'yishim ham shart emas, chunki menda u privichka hosil bo'lgan, insonga yaxshilik qilish, yomonlik qilmaslik degan narsa. Endi aynan o'sha pulini o'g'irlab ketish u ateistga xos deyish ham noto'g'ri narsa-da u. O'sha hech kim ateistga xos demayapti. Javob, savolga javob. Siz eshiting javobni, men javob beryapman. Javob bermayapsiz. Siz javob qilaman, mundoq qilaman deyapsiz. Sizga savol nima asos? Siz xohlagan javob bo'lmagani uchun u javob deyilmaydi. Men javob beryapman. Savolga javob bering. Men savolni obyektiv to'chini qo'yaman. Abror aka, javobini Abror aka, biz savol berganimizda siz aylantirganim yo'q. Aynan obyektiv biz eshitdik aka. Sizdan nima dedi? Javob oxirigacha kuting. Siz oxirigacha qatirib olyapsiz. Nima bu yerdagi gapini? Yo'q. Siz oxirigacha javob berishmaysiz. Savol. Xo'p, mayli, savol bering. Xo'p, mayli, Xo'p, mayli, unda vaqt beraylik. Bitta vaqt beraylik. 2 minutmi, necha minut beraylik? SpaceX vaqtingizga. Vaqtingiz ichida hech qaralashmaydi. SpaceX ham, Big ham javob bermayapti. Men undoq qilaman. O'zimni uni. Bo'lmasa 1 minutda aytib beraman. Yo'q, men uni o'rniga qo'yib ko'raman. Abror, do'stim. Gapni bo'lmasangiz 1 minutda aytib beraman. Bo'lmaydi. Ateistlar undoq, vijdon, insoniylik. Yo'q, men sizga konkret savol beraman. Uzoqdan olib kelsangiz bo'laveradi, boshqalarga mumkin emas-da. Bizni bir yaxshilikni qilishda, yomonlikdan to'xtashligimizda iymoniy asos bor. U qo'rquv, umid masalasi keyingi masala. Uni musulmon ham qilmasligi mumkin. U qilmaslik qilish u boshqa masala. Lekin iymonning asosi bor. Ya'ni payg'ambar aytgan, Alloh taolo aytgan, o'shaning uchun biz Allohni aytgani ibodat bu deb qilamiz.
ibodatga Alloh xohlasa ajr beradi, xohlasa mukofot beradi, xohlasa sen qarzingni uzding deyishi mumkin. Uni bizni natija bizni qiziqtirmaydi. Bizni asosimiz bor. Bizni hammamizni birlashtiradigan asos bor. Hozir siz berayotgan javobda men uni o'rniga o'zimni qo'yib ko'raman deyapsiz. Boshqa ateist o'zimni o'rniga qo'yib ko'rmayman desa ham qabul qilinaveradi ateistlarning tushunchasi bo'yicha. Nimaga? Moral tushuncha bu deydi. Men sizga Abdulla Karim bilan bo'lgan bahsni gapirarkanman. Savol berdingizmi? Javob beryapsizmi? Savol berdingizmi? Meni o'rnimda javob bermaysiz. Siz menga savol berayotganingiz yo'q. Eshityapsiz javobni. Eshityapmiz-da, siz gapni eshitdim, eshitib oldim shu narsani siz. Yo'q, siz menga javob bermasman, eshiting. Javob bermayapsiz. Abdulla Karimovga savol berganman men xuddi shu savolni. Masalan, moral tushuncha deyapsizlar-a? Ha. Yaxshilik, yomonlik degan tushunchani bizda asosimiz bor. Mana bu yaxshilik degan narsani Alloh aytgan, bu yomonlik degan narsani payg'ambar alayhissalom aytgan bizga. Biz o'shanga qarab, o'sha asos bo'yicha yaxshilik, yomonlikni ajratamiz. Sizda nima asos? Nima moral tushuncha? Masalan dedim, bir bola o'zini onasi bilan, mana Yevropada bu juda rivojlangan, o'zini qizi bilan ota, ya'ni jinsiy munosabatda bo'ladi. Buni shikoyat qilmasa nima qiladi desa, ikkalasi rozi bo'lsa bu moral tushunchaga kiradi deyapti. Nimaga desam, chunki bu insonlar kelishuviga bog'liq. Shuning uchun Yevropada bir erkakni ikkinchi erkak bilan targ'ibot olib boryapsiz. Noto'g'ri propaganda agitatsiya qilyapsiz. Bunaqa narsa yo'q Yevropada. Bir erkak bilan boshqa erkakni nikohlanishi shuning uchun ularda moral tushuncha deyapti. Bu yo'qmi bu gap? Bor-ku. Mana shuni ham bo'pti, men otasi bilan onasini qo'ying. Bir erkak boshqa erkak bilan bitta oilada nikoh qilib yashayapti. Pasportda birinchi shaxs, ikkinchi shaxs deb yozdiryapti. Bola saqlab olsa, o'sha bola ularni bolasi deb e'tirof qilinyapti. Mana shu narsa nima asosda desam, insonlarning kelishuvi asosida deyapti. Ya'ni buni qaytaradigan hech qanday ilohiy ta'limot yo'q. Biz tan olmaymiz ilohiy ta'limotni deyapti. Men shuni savol bermoqchiman. Yo'q, endi aka, hozir siz aytib turgan moral bu subyektiv tushunchada, buni hamma musulmonlar har xil qabul qilishadi. Bu ham mana shu ham insoniylik tushunchasi bu. Moral bu nima deydi? Bu imom boshda aytib o'tdim. Insoniylik ichida yovuzlik va ezgulik. Mana shularda aytib o'tdim. Qachonki o'shani vijdoningiz xolis bo'lgandagina, u qo'rquv tahdid ostida bo'lmagandagina, xolisona o'sha yovuzlikdan ko'ra ezgulikni ko'proq nima qilishligini men aytdim. Chunki uni boshqarayapti turgan zot bor ekan, toba qildim, toba qildim deb yana o'sha gunohni qaytib qilishiga u oldin o'shani anglab yetish kerak. Uni o'z xohishim bilan qilyapman degan tushuncha bilan qilsa, o'shandagina u o'sha jinoyatdan deymizmi, gunohdan deymizmi to'xtashi mumkin. Ungacha uni boshqarayapti turgan, meni shayton yo'ldan uryapti degan tushunchalar bilan qilganda, yoki bo'lmasa meni mana shuni anga nimalar bilan o'sha qo'rquv ostida qilganda boshqacha qiladi-da. Abror aka, siz oldin mana moral haqida gap gapirdingiz, mana shuni men sizga aytib o'tyapman-da. Tushunmayapsizlar, savolni tushunmayapsizlar. Masalan, savolning javobini siz eshitmayapsiz-da. Qilish qilmaslik haqida savol so'ramayapman. Musulmonman degan odam ham qotillik qilib yuribdi, musulmonman degan odam ham zino qilib yuribdi. Men uni so'ramayapman. Bir narsani yaxshilik ekanligini, bir narsani yomonlik ekanligini asosi bo'lish kerak. Siz xohlagan narsa yaxshilik, men xohlagan narsa yaxshilik. Siz eshitmayapsiz shuni. Shuni asosini aytayapman, siz eshitmayapsiz. Nima asosi? Uni asosi aql. Masalan, qarang. Hozir ko'chada kimnidir xo'p, eshiting, xo'p, eshiting. Nikohlansa haq yo'q. Qani aql? To'g'ri. Bu boshqa narsa. Javobingiz noto'g'ri. Uni Yevropada hamma shu narsani qilyapti degan so'z emas-ku? Yo'q, o'sha aql qabul qilyapti. Uni Yevropada hamma qilmayapti-ku o'sha ishni. Yo'q, qilyaptimi? Xo'p. Qilyaptimi? Amerika nimaga bosim o'tkazyapti hammaga? Nimaga hammaga bosim o'tkazyapti Amerika? Qilasan shuni deyapti. Ko'chada eshiting, xo'p. Xo'p, eshiting. Masalan, men siz menga savol berdingiz, men o'zimni endi tushunchamni aytib berishim kerakmi? Qarang, ko'chada masalan bir odamni yurak xuruj tutib qoldi. O'shani ertaga men shunga hozir yordam bersam, men ertaga jannatga tushaman, do'zaxga tushaman yoki ko'chada birovni puli kimdir o'lib qoldi, cho'ntagidan pulini hech kim ko'rmadi deb o'g'irlab ketsa, ertaga shuni do'zaxga tushaman yo Alloh menga nima beradi deb emas. O'shani masalan ko'chada yurak xuruj tutib qolgan odamga inson
birinchi o'rinda o'zini yaqinlarini aql bilan fikrlab ko'z oldiga keltirish kerak. O'zini ko'z oldiga keltirish kerak edi. O'shanda normal fikr chiqarib, o'shanga yordam berish kerak. Vaziyatga baho berish kerak. Endi işte asos nima? O'sha o'g'ir asos nimani asos? Hozir to'xtab turing. Masalan, o'sha birovni o'g'irlayapsiz. Keyin o'shani hech kim ko'rmadi. To'xta o'g'irlab ketsam, o'shani o'rnida o'zingiz yaqiningiz bo'lganda-chi, yo o'zingiz bo'lganda nima qilardingiz? O'sha narsa qanaqa insonlikka, o'zingizga nisbatan qilingan ish bo'lganda to'g'ri keladimi? Degan xulosa bilan ish qilish kerak inson. Qo'rquvdan yoki o'sha ishni so'ramayapman. Asos sizga nima ish qilishini so'ramayapman sizdan. Gumanizm insoniylik tushunchasi. Gumanizm insoniylik tushunchasi ateizmda yo'qki, insonni inson bo'lib tan olmaydiki, insonni evolyutsiya asosida paydo bo'lgan deysizki. Ya o'shani aytayapman, xolislik deyapti. U fanda allaqachon degan arabcha siz xolislik. Inson allaqachon o'sha tabiatdan, o'sha tabiiy tanlanish yo'li bilan allaqachon o'sha boshqa turdan aylanib insonga aylanib bo'lgan. Uni hech kim ateist ham boshqasi ham insonni o'zi hayvon demaydi. U insonni kelib chiqishi fanda shunaqa deyiladi deylar. U degani insonga hayvonday munosabat bo'lish kerak demaydi hech qaysi ateist davlatda. Xitoyga boring, yo Amerikaga boring yoki Yevropada boring, kerak bo'lsa sizga o'sha bizani davlat musulmon davlatlardan ko'ra ham yaxshiroq hurmat ko'rsatadigan joylari juda ko'p. Yo, uni so'ramayapman. Yana tushunmayapsiz. Asos yo'q. Tanib qo'ya qolsangiz-chi, ateistlarda asos yo'q. Terma kamam. Yo, insoniylik gumanizm desa siz qabul qilmayapsiz-da buni. Insoniylik gumanizm desa siz qabul qilmayapsiz. Bek, meni asosim bor. Gumanizm, aql, insonlik. Yo, aql bilan ikkita erkak nikohlanyapti. Unga qabul qiladimi ateistlar? Uni xolis neutral pozitsiyada qaraydi. Uni o'zini ana xuddi shuni gapirdi. Xolis neutral qaraydi. Ana bilan jinsiy munosabatda bo'lgan bolaga xolis qaraydi sizlarda. Qo'ysalarchi nima qilasizlar gapni aylantirib. Sizlarda shunga kallani olinadi. Lekin bu nima deydi? Gormonalni o'zgarish nimasida bu kasallik. Bunga kasallik qaralmaydi sizlarda. Bir pasta olib chiqib, kallasini olinadi. Mana shuni ham aytib o'tingda. Bizda shuning uchun mumkin emas. Insoniylik tushunchasi past bizda deb aytingda. Yo'q, yo'q. Yo'q. Masalan, qo'lingizga qorason chiqsa, eshting. Siz ateistlarga o'zi sizlarda demaydi siz. Siz ateistlarda unaqa onasi bilan men birinchidan men sizga aytdim ateist emasman dedim men sizga aytdim. Siz unaqa ateistsan, sen birovga unaqa baho bermaydi. Sizlarda unaqa, sizlarda unaqa demaydi. Ateistsiz. Qo'ysangizchi, sizni o'sha ya'ni yaratuvchini tan olaman, agnosman, turli xil nomni nomlab olmay. Musulmon bo'lmagan odamlar, moddiy yumchilar, ruhni tan olmayapsiz. Miyaga, xotiraga joylanib qoladi, o'chadi, joylanadi, jo'chadi, joylanadi deb yotibsiz. Ateistsiz. Siz birovga buni tan olmaysiz. Siz birovga ramka qo'ymaydi, siz o'zingiz ramkangiz bilan birovga ramka. Yo, ramkani o'zingiz qo'ydingiz. Ramkasiz qo'yib beryapsiz. Siz uni do'zax, buni jannatga ramka qo'yib beryapsiz. Bular o'zi aslida hayoti dunyoda musulmonlar qo'ygan mezonni yaxshilik, yomonlik mezoni bo'yicha qabul qilib olgan. Lekin islomni tan olmaydi. Imonni tan olmaydi. Bu ularni o'zini defekti aslida. O'ziga o'zi qarshi odamlar. Hozir o'sha Abdulla Karimov aytgan gapni bu ikkalasi ham gapirdi. Neutral qaraydi bular. Neutral o'zini tanlovi deydi. O'sha demokratik davlat degan odamlarni, demokratiyani aql topdi degan odamlarni eng katta da'vosi shu. Erkak bilan erkak nikohlanaversin deydi. Nima qilibdi deydi. Akasi bilan siz mana erkak bilan erkakka yo yopishib oldingiz-da Abror aka. Bu yerda shuni anga nima borki, vijdonni buyrug'ini kerak bo'lsa kirib borib, agar bir inson bilan urushishni yoki bo'lmasa uni o'ldirishni xohlamasangiz ham, san xohlamasang-da jang qilgin. Chunki senga Allohing buyuryapti. Vijdon amriga qarshi borgin degan oyatlar bor-da aka. Mana shularni ham aytib o'ting. Yo aka, hozir men sizga aytaman shuni. Ayting. Yolg'on gapiryapsiz. Ayting. Qaysi oyat shunaqa ekan? Vijdon haqida ateistlar gapirsa kulgim keladi. Erkakmisan deb anu ko'chada baqir chaqir qilgan xotinlar bo'ladi-yu, shunaqa gapga o'xshaydi menga. Vijdon mutlaqo ateistlarga aloqasi yo'q narsa. Bu haqorat emas. Vijdon iymon degani. Qayerda oyat bor? Haqoratdan yomon chiroyli qilib qo'yasiz-da, o'zi aylantirib. Haqorat emaski. Undan tashqari, haqorat tushunchasi ham ateistlarda yo'q.
bo'lishi mumkin emas, chunki ularda moral tushunchalar to'qilgan. Odamlar o'zi to'qib olgan deydi. Haqorat bizda, biz haqoratni haqorat deb bilamiz. Siz Yevropada yashab ko'ring bo'lmasa, ko'rasiz u yerda qanaqa. Bu savolni emas, moral tushunchalari savolini men ham boshqa ateistlarga berganimda, balkim sizlarni chatilarda bergan bo'laman. Yaxshi, yomon degan tushunchani urf-odatga bog'layishganda, urf-odat bizni Baqara surasi 216-oyat. Abror aka. Baqara surasi 216-oyat. Hop. Baqara surasi 216-oyat. Hozir. Nima deb turdi? Sizga yoqmasa ham jang qilishingiz farz qilindi. Shoyatki yoqtirmagan narsangiz siz uchun yaxshi bo'lsa va shoyatki yoqtirgan narsangiz siz uchun yomon bo'lsa, Alloh biladir, siz bilmassiz. Mana shu yerda sen hech vaqoni bilmaysan, Alloh biladi. Senga yoqmasa ham vijdon amringa qarshi bor degan tushuncha kelyapti. Chunki unga o'shani qilmaslikka vijdoni yo'l qo'ymaydi, agar o'shani nima qilsa. Bu vijdon amri degan jumla. O'zi uchun noto'g'ri deb bilgan narsadan qaytarishlik bu vijdon amri bo'ladi. Mana shu yerda vijdoning siz hoyatga. Men sizga aytayapman, bu insoniylik. Bu payg'ambarmisiz siz? Undan kelib chiqib aytayapman sizga. Mana shu yerda jumla to'qiyapsiz. U oyatni mendan so'rang, nima degani u? Qatta vijdon amri o'tdi. Ayting, bu masalan, bu aslida nima deyapti? Senga yoqmasa ham jang qil deyapti. Senga yoqmasa ham jang qil degani dushman bir mamlakatga bostirib kelsa, o'sha urushni odam yoqtirmaydi. Lekin u dushman kirib kelsa, men mayli desangiz, oilangizga, ahlingizga, yurtingizga, mamlakatingizga bosqinchilik qiladi. Senga yoqmasa ham urush. Uni angida odam yoqmaydi pastda. Misol vataniga bostirib kirganda har bir inson vatanini himoya qilgani o'zi chiqadi. U yerda menga yoqmaydi degan gap yo'qda. Bu yerda aytilinyaptiki, mabodo senga buyurilgan paytda sen atkaz qilishga haqqing yo'q, chunki sen hech narsani bilmaysan deyilyapti-da. Demak, u hech narsani bilmaydigan oddiy. Nimada? Vataniga hujum qilib kirib kelganda, vatan himoyasiga chiqqanda Xo'p, Abror aka, baribir hozir bu yerda nima deydi? Bir-birimizni tushunmasdan buni oxiri yo'q, aka, avvalambor. Chunki siz ham bizni eshitgingiz kelmayapti. Biz sizning gapingizni eshityapmiz. Biz bergan savollarga aylantirib, o'zingizga savolni to'g'irlab olib, o'zingiz xohlagan javobni beryapsiz. Bizga kelganda o'sha bizga muddat ham bermayapsiz, javob bergani shans ham qoldirmayapsiz. Bilmadim, endi balki trendda qolishlik uchun shu ishni qilib turgandirsiz, nimasi tushib ketishidan aynan qilib. Lekin men qoniqarli javob olmayapman va bizga gapirtirgani qo'ymayapsiz aka. Shu gapga iymoningiz komilmi? Trenddan tushib ketishdan deng. Ashqa to'pikka kirib qolasiz, lug'atingiz yo'q siz. Endi to'xtang, oyatga narsa qo'shmaysiz. Vijdon amriga qarshi. Vijdon amriga qarshi degan gap yo'q. Kutiba alaykumul qital. Qital jihod farz qilindi. Kutiba. Bu oyatning boshrog'ida boshqa joyda Alloh taolo uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu degan. Qur'on oyati bitta oyatdan iborat emas. O'shan uchun xohlagan odam xohlagan joydan Qur'on oyatini o'qib o'ziga yoqmagan jumlani qo'shib tiqib ketishlikka haqqi yo'q. Vijdon amriga qarshi degan gapni qo'shib ketyapsiz. Yo'q, men vijdon amriga degan so'zni bu Qur'onda ichida bor demayapman. Qarang, sizga yoqish, yoqmasligini o'shani buyuradigan siz aytyapsiz, mana vijdon deyapsiz. Demak, o'sha menga yoqmasa, menga vijdonim buyuryap turgan bo'ladimi? Oyatdan anasini so'rang. Yo'q, vijdonga aloqasi yo'q. Masalan, sizga deylik, oyog'ingizni bosh barmog'iga qorason chiqdi. Sizga yoqmasa ham qorasonni oldirishingiz shart deyapti tibbiyot. Nimaga? Chunki siz bilmaysiz deydi tibbiyot. Siz bilmaysiz u qorason ertaga ko'tarilib soningizga, u jigaringizgacha boradi, badanni hammasini egallaydi. Hozir oyog'ini kesishimiz kerak deyapti tibbiyot. Qur'on shuni aytayapti. Kutiba alaykumul qital deyapti. Sizlarga jihod farz qilindi. Bu jihod nima degani desa, mudofaa jihodi bu. Hech qachon boshqa joyga borib jang qilishlikni buyurmaydi. Xo'p, mudofaa uchun senga urush farz qilindi. Lekin inson tabiati urushni yoqtirmaydi. Men o'zim sportmenman.
kuchim yetadi anchimuncha odamga, lekin chiqib odam bilan urushni yoqtirmayman. Inson tabiatini aytibdi Alloh taolo. Sen yoqtirmasang ham mamlakatingga hujum bo'lyaptimi, mudofaa qilish uchun jangga chiqishing shart deydi. Bu qital, jihad butun dunyoda, butun islom olamida chegaralarni tashkil qilishlikka, askariy quvvatni tashkil qilishlikka sabab. Butun dunyo buni amal qiladi. Yoqtirmasang ham urush deydi. Chunki senga dushman bostirib kelyapti. Sen bilmaysan u dushman kirib ichkarda nima qilishligini. Alloh biladi senga nima farz qilishlikda manfaat borligini deydi. Vijdon amriga qarshi o'zingizdan yo'q. Unda paytda unda dushman bostirib kelganda jihod haqida alohida oyat suralar borda. Siz hozir nima deydi? Uni nimasi bilan bunikini adashtirmanda. Bu yerda boshqa nimani aytilinyapti, aka? Men qoriman. Mana shu oyat Qur'onda jihodni farz qilingan oyat, mudofaa jihodini farz qilingan oyat. Boshqa oyatni o'qib berdim sizga. O'zingizga lillazina yuqataluna bi annahum zulimu zulm qilinganlardan keyin izn berildi deyapti Alloh. Ikkalasini birga o'qiymiz biz. Siz bilmasdan turib o'zingizdan xohlagan narsani tiqib, ana Qur'onda vijdon amriga qarshi ishga buyurdi deb xulosa qilib, bu yerga kelib gapni aylantiryapsiz. Biz buni sizga yetkazyapman, yana qabul qilmaysiz. Boshqa joyga borganingizda yana shu gapni qaytaraverasiz. Nimaga? Chunki sizda qalbingizda uni qabul qiladigan samimiyat qolmagan. Inkor, inkor. Qayerdandir defektga uchragansiz. Ya'ni shu men haqimda aytyapsizki, trend mirend. Hey, trend menga kerak emas. O'zbekistonda trendda men shundoqam. Jonimga tegdi trendda yurish. Trenddan qanaqa tushib ketishni bilmayapman to'g'risi. Menga trend kerak bo'lganda, men boshqa trendlarni ham qilib berardi. Hamma sohada qobiliyatim bor. Ashula aytib beraymi sizga hozir? Ozodbek aka ashula tashavorandim men ashula aytsam. Menga kerak emas trend. Siz ichingizdagi orzuingizni aytyapsiz. Siz xohlashingiz mumkin shunaqa trendlarni. Men xohlamayman. Bilmagan narsangizni tiqishtiryapsiz. Umumiy savol birodarlar. Bu bolalarning javobi yo'q. Bularda yaxshilik nima, yomonlik nima degan narsani umumiy bitta hamma kelishgan mezoni yo'q. SpaceX aqlimga ko'ra deydi. Boshqasi urf odatga ko'ra deydi, boshqasi inson o'zi tanlagan moralga tegishli deydi. Shuning uchun bular mabodo jinoyat qilsa, qonunga asosan, ya'ni ateizm tizimi dunyoga kelsa, jinoyatchilikni oldini olishga sabab mantiqsiz bo'lib qoladi. Hamma narsa tasodifan bo'lgan u. Konstitutsiya bor. Konstitutsiya bor. Konstitutsiya qonunlarini 99% shariat asosiga qurilgan. Qonunlarni lubayni olib keling, men sizga Qur'ondan, sunnatdan o'shani qo'llab-quvvatlovchi oyatni ko'rsatib beraman. Ateizmni qo'llab-quvvatlovi bilan birorta qonun chiqarib bo'lmaydi. Ateizm g'oyasi bilan qonun chiqarishni mutlaqo imkoniyati yo'q. Bir odamni o'ldirib qo'ydi, bir odam jinoyatchi qo'lga tushdi. Olib keldi sudga, aytadiki, Darwin ta'limotiga fan ishonasizmi deydi sudyaga. Ha, ishonaman desa, bu o'z-o'zidan bo'lib qoldi deydi. Hamma narsa o'z-o'zidan bo'lib qolgan tabiiy tanlanish bu deydi. Qanaqa bo'yniga qo'yamiz uni? Ateizm dunyodagi eng jirkanch e'tiqod. Iflos odam ateizmni tanlaydi. Men buni haqorat deb qabul qilmanglar-da. Luboy iflosligiga ateizmdan bahona topish uchun tanlagan. Mantiqiy asosi yo'qki. Bollar bu bollar tugadi. Bularga buguncha shu dars yetadi. Menga lichkamga ba'zilar yozyapti, jonga tegdi deyishyapti. Bularni javobi yo'q, ko'rdinglar. Bitta savolni 10 marta qaytardik. Asosiylar nima degan savolga ateistlar undoq qiladi, mundoq qiladi, musulmonlar undoq qilmaydi, mundoq qilmaydi. Bularni aqliy salohati ham yo'q birodarlar. O'zimizni bodlardan kimda savol bor? Bomdod bo'lib qoldi, bomdodgacha gaplashamiz endi. Menda asosan mana shu edi, misol mana big space moralni tushunchalarda sizlar subyektivni deysizlarda. Agar sizlar bir narsani yaxshi yomon deb ajratishga, agar urf-odatni yoki bo'lmasam aqlni bog'laydigan bo'lsangiz, sizni aqlingizga tushganki yaxshi narsa yoki yomon narsa boshqa bir dunyoda nari chekasidagi odamda umuman teskarisi bo'lishi mumkin-da. Siz qanday qilib mana shu odamga siz dokazat qilasiz? Yo'q, uni ham siz tushunchasini, aya seni tushunchangga ko'ra bu narsa yaxshi ekan, meni tushunchamga ko'ra yomon. Так что nima bo'ladi? Sredinni anaqa zolotaya sredinni nima bo'ladi? Qanaqa qilib kelisha olasiz? Qo'rqitish. Do'zaxdan qo'rqitib
uşağını kıldırmasın ki undırış. O dozaktan korkmasa, o ateist bostacı. Ben dozak ki işemmeyim ben dese. Vlast aşını kolu da. Ayetelik bitti mafiyoz var. Bütün dünya aşını kolu da. Hiç kenaka o sizin bilisizden korkmaydı, dozakizden korkmaydı, hudagiyem işemmeydi. Haklagen adamını gelip soyu yaptı, öldürü yaptı. Hiç kimlik kanaka bu yerde bu yerde günah degen çünçanın örneği cinayet degen çünçe vardı. Keyingisi qo'rquv tushunchasini o'rniga xavf tushunchasi bu. Bu xavf bu haqiqiy bo'lish kerak bo'lgan va bo'lishi mumkin bo'lgan. U qo'rquv sizning miyangizda tug'ilgan, o'shani miyangizdagi tasavvurdan tug'ilgan farzand. U bormi, yo'qmi uni bu mana shu qo'rquv. Xavf bu bo'lishi mumkin bo'lgan. Hozir energiyasan biroq poylab turgan bo'lishi mumkin, urishi mumkin. Mana u xavf. Mana shu yerda jinoyat bilan gunoh qo'rquv shekilli. Meni tushunmayapsiz. Qaytaraman unda qisqa. Bitta odam bor, vlast asini qo'lida deyapman. U militsiyadan ham qo'rqmaydi, sizni qo'rqitishingizdan ham qo'rqmaydi, u xudodan ham qo'rqmaydi, ishonmaydi hech narsaga, do'zaxdan ham qo'rqmaydi. To'g'ri kelgan odamini, ko'ziga yoqqan odamini olib kelib turib o'ldirib yuboryapti. Ashinga asi qilayotgan ishini noto'g'riligini, mumkinmasligini qanday tushuntirasiz? Buni hangi insonlar har ikkala tomonda ham uchuri, gapiring. Qarang, birinchidan hozir butun dunyoda belgilab olingan insoniylik qonunlari, insoniylik konstitutsiyasi, kodekslari bor. Tupurib qo'ygan u odam. Tupurib qo'ygan insoniylik qonuniga. U zakon jungulida yashaydi. Turing, gapni bo'lmang. O'zingiz savol berasiz, gapni bo'lasiz, keyin agar men ham gapingiz bo'lsam, keyin menga ta'na qilishni boshlaysiz-da. Qiziq odatingiz bor sizning. Savolni tushunmayapsiz-da siz. Men insoniylik huquqini tupurib qo'ygan odamsiz. Siz xohlamay, sizga yoqmagani uchun siz gapni bo'layapsiz. Savol yoqmasa ham eshitish kerak-ku javobini. Tamam, ayting. Qarang, BMT tuzgan, hozirki Birlashgan Millatlar Tashkiloti insoniylik deb tuzgan, butun dunyoga realniroq, aniqroq, hammaga ko'proq yaqinroq bo'lgan u qonuniyatlar bor-da, konstitutsiyasi bor, kodekslari bor, insoniylik o'sha nimalari bor. Masalan, tabiatni himoya qilish, hayvonotni himoya qilish, insonni o'sha kambag'al davlatlarni himoya qilish, u hamma narsalar ular belgilanganda, xuddi shunaqa qonuniyatlar davlatlarda ham konstitutsiya, qonun, jinoyat kodeksi degan qonuniyatlar tuzib chiqiladi. Zamonga moslab, hayotga moslab davlatlar hozirgi nimadan kelib chiqib tuzilgan hammasi. Endi qarang, o'sha bo'yicha jinoyat qiladigan odam javob berishga majbur. Xohlaysizmi yo majbur. Endi agar siz aytayotgan boya Abror savol bergan aytgan gapi, masalan hech kim ko'rmadi o'sha qilgan jinoyatini. Unda qanaqa jazo oladi degan ma'no kelib chiqyapti-da sizlarning savolingizda. Endi ma'no kelib chiqmayapti, konkret savol beryapti. Nima asos? Xo'p, asosni aytdim, xohlamadingizki eshitishni. Mana masalan kim ko'rmadi jinoyatini isbot qiladigan nima yo'q, dokazatelstvo yo'q deylik. O'shani endi qanaqa nima qaytaradi deganda o'shanda aytilyapti. Bek aytyapti, moral insoniylik tushunchalari yoshlikdan berilgan tarbiya deyapti. Mana kim bergan tarbiyani ateist tarbiyani olmaydiki savolga nima aylantiryapsiz? Bo'lmaydi endi. Gapni oxirigacha eshiting. Gapni aylantirib ketyapsiz-da siz savolni to'xtatingiz. Javob asos nima? Aylantirmayman men. Siz gap aylantiryapsiz, ya'ni yo'qlikdan bergan tarbiya. Ateistku u tarbiyani olmaganki, otasini ham tan olmayapti. Ateistlar tarbiyasiz deb kim aytdi sizga? Ateist davlatlar tarbiyasiz demayapti. Hech kim tarbiyasiz demayapti. Asos tarbiyasini ko'rasiz. Uni tarbiyasiz demayapti. Asos nima? Tarbiyasini ko'rasiz qanaqaligini. Yaponiyaga boring. Yaponiyaga boring, yaponlarning tarbiyasini ko'rasiz. Koreyaga boring, janob Koreya. Dunyoda eng ko'p o'zini osiyotgan millat yaponlar. Qo'ysangiz-chi, u foizga hisoblab chiqib ayting qani o'shani. Foizga hisoblab chiqib aytaman, siz bilan xohlasangiz bahs boylashaman. Dunyoda eng ko'p dunyoda o'zini osiyotgan millat yaponlar. Endi kiring, qidiring, statistikani o'rganing. O'qimasdan turib, yaqin kirmang. O'zini portlatayotgan musulmonlarcha biza jihod qilyapmiz deb. Yo'q. Ular nechi foiz? Musulmonlar nechi foiz tashkil qilyapti? Juda ham kam. O'sha yaponlarda ham juda ham kam.
Yo, siz okup o'rganing, sizga statistika tashlab qo'yaman. Men o'rganib qiziqqanman o'sha narsalarni. Tashlasa ham. Yo'q, tashlab ko'rib chiqib, Novozelandiyada yosh bolalarni tajovuz qilish bo'yicha dunyoda birinchi o'rinda jinoyatchilik. Siz o Yevropani islamofoblari tarqatgan informatsiyani o'qib olib, bu yerda islom o'zini portlatadiganlar qancha deyapsiz? Islomda o'zini portlatadiganlar juda ham kamchilikni tashkil qiladi va islom uni targ'ib qilmaydi. Islom o'zini portlatadiganlarning hammasini inkor qiladi. Islomning ishi emas bu deydi. Sizlar savolga javob bera olmaysizlar. Sizlarning bitta javobingiz bo'ladi. Ha, ateistlar, ateistlar aniq bir asosga suyanmaydi. Qaysi davlat bo'lsa, o'sha davlatning ishtonini kiyib o'ynaydi. Rostda ham shu. Qonunlarning 99% islomiy shariat asosida. Fransiyaning qonunlari Napoleon Misrdan olib borgan. Imom Molikning Muvattosini Sharhi Dirdirdan Muxtasari Halildan olgan. Olib borib shuni qonun qilib chiqargan. Fransiya butun dunyoga qonun eksport qiladi. Necha yillardan beri. Qonunlarning hammasi bir asosga suyanadi. Yaxshilik nima, yomonlik nima? Hatto sizlar o'zingizlarning ateizm tushunchalarini o'qimagansizlar. O'sha 70 yillik ateizm tuzumida nima yaxshi, nima yomon degan alohida fan bo'lardi. Yaxshilik va yomonlikni ular tushuntirardi. Bular hammasi moral tushunchalar derdi. Biz kelishganmiz shunga derdi. Kommunizmni qurishlik uchun kelishuvga amal qilishimiz kerak. Ha, biz buni to'qib olganmiz derdi. Bular hammasini asosga suyantirmasa iloji yo'q, mumkin emas. Men bergan savol ilmiy savol. Bunga javob bera olmaymiz deyishdan qo'rqyapsizlar. Sizlar aytishingiz kerak. To'g'ri, Abror, men bu masalani to'g'ri tushunmaganman, o'qishim kerak deyishingiz kerak. Sizlarda samimiyat ham yo'q. Bunaqa paytda musulmonlarni katta yutuqlaridan o'zingizlarnikidek foydalanmoqchi bo'lasizlar. Asli islomni tan olmaysizlar. Tan olmagandan keyin islom o'rtaga qo'ygan asoslarni ham tan olmaysizlar, erkak bo'linglar. Sizlarni tushunchanglardagi odamlar ikkita erkak bir-bir bilan nikohlanyapti. Ya'ni mana shu moral tushuncha bu, men qonunlarga tupurib qo'yganman degan odamlar shu ishni qilyapti. Shundoq ekan, savolga javob bera olmaysizlar. Bu savolni sizlarni kattalaring ham javob bera olmagan. Illo javobingizlar majbur. Bu yerda qabul qilishni xolamayapsiz, Abror aka, berilgan savollarga javobni. Qabul qilmaysiz ham aka. Asos nima? Javob bering. Menga insoniy tushuncha demang. Ateizm insoniy tushunchani maymundan kelgan deydi. U gap musulmonlarniki, insoniy tushunchalar musulmonlarniki. Sizga savol, nima asos? SpaceX aralashmasin, sizga savol. Nima asos? Qarang aka, men sizga boshqa changi qilib nimani aytaman? Men siz hozir sizga aytib turgan javobni aytsam, siz aytasiz, bu asos bo'la olmaydi. Chunki bunday asosni islom beradi. Bu iymonga, vijdonga deysiz-da. Men sizga shunday deyman. Men musulmon bo'lmasam ham, musulmondan-da ko'ra insoniylik tushuncham o'tkir bo'lgan inson bo'la olaman. Mana men nima deyman aka sizga. O'sha islomda ko'rsatib turgan ha, yo endi asos deydigan bo'lsangiz, men sizga aytdim. O'sha ichidagi yovuzlik va ezgulik, nima to'g'ri, nima noto'g'ri, o'sha vijdon erkinligi bilan tanlash. Tanlashlik qo'rquv ostida emas. Men qarang, siz aql, ong, tushuncha. O'shani aytyapman, eshiting. Siz qorningiz ochqaniganda qo'yni so'yib yeyishlikni siz o'zingiz uchun yaxshilik deb bilasiz. Shu yaxshilik, qo'yni so'yib yeysiz, sizga manfaati bor. Lekin qo'yga zulm u. Qo'y tarafdan qarasa qo'yga zulm. O'shani qo'yga zulmligini kim, sizga manfaatligini kim aytadi? Sizlarda nima asos? Butun boshli insoniy tushunchalarning hammasini sizlar qamrab ola olasizlarmi? Yo'q, insof qiling. Siz yaxshi odam bo'lishingiz mumkin. Siz atrof muhitning tarbiyasi bilan musulmonlardan ko'ra axloqiyroq jamiyatda yashayotgan bo'lishingiz mumkin. Men uni so'ramayapman. Asos nima? Shu qilayotgan ishingizni asosi nima degan savolga sizlarda mutlaqo javob yo'q. Aql deyapsiz, aql, ong, tushuncha deyilyapti sizga. Siz buni qabul qilmayapsiz. Aql, ong, tushuncha. Endi yana savol tug'ilyapti, eshiting. Aql, ong bo'lsa, sizni aqlingiz to'g'ri degan narsani boshqa aql to'g'ri demaydi. Aql bir xil emas-ku. Aqlning saviyasi har xil u. Yevropa aqlimiz cho'qqiga yetgani uchun deb cherkovga borib ikkita erkakni nikohlashlikka majburlayapti. Hatto ba'zi cherkov qabul qilyapti.
aql hosillash uchun. Unda mezon bo'lmaydi. Endi u yerda bu narsalar bo'lishligi uchun u yerda seksual revolyutsiya bo'lib o'tganligi. Buni ham aytingda, u yerda shunday seksual revolyutsiya bo'lib o'tganligi uchun. Ko'ryapsizmi? Mana shuning uchun ular shunday nimani ham to'g'ri qilib qabul qiladi deying. Uni so'ramayapman men. Uni so'ramayapman. Nima qilishligini so'ramayapman. Asosga javobingizlar yo'q. Sizlar bergan javob bizning javobimiz. Bizda shu narsa bor, insoniylik bor, vijdon erkinligi bor, iymon taqozosi bor. U qo'rquv, umid, u gaplarni sizlar o'zingizlarcha to'qib olyapsizlar. Yo'q. Musulmon odam bandalik nuqtai nazaridan amal qiladi. Jannatni bersa Allohning fazli deydi, jahannamdan qutqarsa Alloh subhanahu va taoloning adolati deydi. U haqiqiy iymonni o'rganganingizda edi, bunaqa primitiv saviya bilan musulmonlarning nomidan gapirmagan bo'lardingiz. Bizda qo'rquv asos hisoblanmaydi, umid asos hisoblanmaydi. Bizda asos bandalik hisoblanadi. Biz Allohning qulimiz, Alloh aytganini qilamiz. Bo'ldi, uni natijasini Allohga topshiramiz. Qabul qilsa alhamdulillah, qabul qilmasa subhanalloh, davom etamiz. Bizni davomiy yaxshilik qilishligimizga undaydigan iymon. İman e'tiqod, jannatni bersa yutuq, jahannamga solsa Alloh bizni o'zi seni bandangmiz biz, seni ishing, lekin mana jahannamdan ozod qil deb duo qilamiz. Qilayotgan amalimizni birortasiga suyanmaymiz. E'tiqodimizda shu gap bor. Amal qil amalga ittiko qilmay amal qil. Sufi olloyori aqida matnida alohida matn turibdi. Amal qilaverasan, Alloh buyurganini qilib qo'yaver. Yaxshilik dedimi, yaxshilikni qil. Lekin u amalga suyanma. Mana shuni qildim jannat menga, buni qildim do'zax senga. Unaqa gap yo'q. Bir fohisha dunyodan o'tdi. Ana shuni jahannamda demaydi biz aqidamiz. Alloh biladi uni nima qanaqa muomala qilishligini deymiz. Sizlar islomni bilmaysizlar, islomdan gapirmaysizlar unaqa. Sizlarda bu asos yo'q. Mart bo'linglar, dunyoda umringlarda bir marta bo'lsa tan olinglar. Mana shu yerda aytilyapti. Siz aytasiz, ha, xo'p, baribir ishni ma'qul bilmaydi-ku. O'zi mart degan musulmoncha tushuncha. Ateistlarda yo'q, martlik tushunchasi yo'q. Shuni aytyapmiz, hammamiz ham kim dinga ishonadimi, ishonmaydimi, nima dinga qanaqa bo'lishdan qat'iy nazar, hammamiz shu jamiyatni tarbiyasini olgan insonlarmizda, bir birodarmiz, aka-ukamiz. Shundoq bo'lsin-da. Endi Maturidiylik bilan, Mu'tazililikni o'rtasida mana shu yaxshilik, yomonlik to'g'risida Husn Qubuh degan alohida bob bor, juda katta kitob. Bahs bir asr tortishuvni o'z ichiga olgan bahs bor. Bu bahsni men batafsil bilganim uchun o'rtaga tashlayapman. Mana men degan ateistni makmaklashtirib qo'yadi bu bahs. Imom Maturidiy Mu'tazilalar bilan bahs qilgan. Mu'tazilalar ateistlar bilan bahs qilgan o'zining zamonasidagi dahriylar bilan. Mu'tazilalar dahriylarni tiz cho'ktirgan, keyin o'zlari ba'zi masalalarda g'uluvga ketgan. Ya'ni Mu'tazilalar nima deydi? Yaxshi nima? Yomon nima? Desa, yaxshi narsa tabiatan yaxshi bo'lganligi uchun yaxshi. Yomon narsa tabiatan yomon bo'lganligi uchun uni yomon deyiladi. Buni topishlikdagi mezon aql degan. Siz hozir ateizm tushunchalari da'vosini ichida Mu'tazilalarning fikrini aytyapsiz. Bir narsaning yaxshi yoki yomonligini aql topa olmaydi. Ma'lum bir miqdorda topishi mumkin-da, mutlaq yechim aql bo'la olmaydi. Nimaga? Chunki ba'zi narsalar bor. U narsalarning yaxshi yomon ekanligini inson bilmaydi. Oyog'ingizga qorason chiqdi. Qorasonni kesish kerakligi sizga yomonlikka o'xshab ko'rinadi. Oyog'ingizni kesyapti. Lekin uni yaxshi ekanligini tibbiyot aytadi, ilm aytadi. Bir mamlakatga dushman hujum qilib kelyapti. U bizga kirib, xonavayron qilishligini millat bilmaydi. Bilmaydi, u kiradida bizga deydi, masalan, Rossiya kirib kelsa, bizga yaxshilik deb o'ylaydi. Qattan bilasiz yaxshilik bo'lishini. Ertaga kelib o'zining siyosatini o'tkazadi u. Bosqinchilik qiladi. Uni kirgizmaslik uchun sizga kutiba alaykumul qital va in kurhul lakum deyapti. Yomon ko'rsangiz ham sizga o'sha dushmanga qarshi jangga chiqishingiz farz qilindi deyapti. Demak, Maturidiylar aytadiki, yo'q. Yaxshi. Alloh va Rasuli aytgan narsa yaxshi hisoblanadi. Yomon Alloh va Rasuli aytgan narsa yomon hisoblanadi. O'shanga o'sha narsalarni iymon asosida ajratiladi. Maturidiylikni tushunchasi, ya'ni dunyo
falsafasida g'olib hisoblanadi. Endi sizga misol keltiraman. Misol. Meni qo'limdagi 10 ming dollar tabiatan toza narsa. Pul oddiy pul. 1 kilo tilla. Tabiatan toza narsa. Lekin u birovning haqqi bo'lganligi uchun u menga nisbatan harom bo'lib qoldi. Nimaga? Alloh harom degani uchun. Men uni aqlim bilan harom deyishligimda kelishuv yo'q. Bir odam uni aqli bilan halol deb olishi mumkin. Nima o'ldi u? Etta o'lgandan keyin yo'q bo'lib ketaman, hech kim mendan buni so'rabaydi. Bo'ldi, ozgina dunyoda yashab buni sarflavolaveray. U o'ldi, unga manfaati yo'q. Men foydalanay. Boylarni pulini o'g'irlab kambag'allarga beraman. Robin Goodman men. Shu to'g'rimi desa, Robin Good qahramon. Asarlar yozildi Robin Good haqida. Ya'ni shuni yaxshilik deyishyapti. Vahiy nima deydi? Alloh nima deydi? Payg'ambar nima deydi? Yo, o'g'irlik harom deydi. O'zi jins toza, o'g'irlik buni birovning haqqi bo'lganligi uchun uni harom deyapti. Demak, Alloh aytgan narsa harom bo'ladi. Alloh aytgan narsa halol bo'ladi. Uni uchun uni halol va haromni mezonini butun insoniyatni birlashtirish uchun iymon lozim bo'ladi. Ateizmda birlashib bo'lmaydi-ki. Siz yaxshi degan narsani bek yomon deydi, bek yaxshi degan narsani siz yomon deyishingiz mumkin. Tabiatan buni ayb joyi yo'q sizlarga nisbatan. Men sizga aytayapman, sizga masalan g'alati ko'rinyapti. Sizga g'alati ko'rinyapti. Siz unaqa emas ateistlar deyapsiz. Men ateistlarni hammasini unaqa deyotganim yo'q. Sizni mana shu ateizm tushunchalarini talqin qilgan Abdulla Karimov nomigacha aytayapman. O'zbekcha Wikipedia'ni ya'ni redaktorlaridan 50 ming maqola tahrir qilgan bola. Men bilan bahsda shu mavzu ko'tarilganda men savol berganman. Xo'p, yaxshilik va yomonlikni nima bilan ajratasiz? Desam, bu inson tanloviga bog'liq degan. Bir insonni so'yib yesa, bir jamiyat shuni qabul qilsa, qonunga kiritsa, shu joiz bo'laveradimi? Shuni inson qabul qilsa bo'laveradi deydi. Chunki hamma rozi ku deyapti. Bo'lmasa o'zini onasi bilan bir o'g'il zino qilsa, har xil shu narsalarga targ'ibotlar, tashviqotlar bo'lsa, o'zim o'g'lim o'zimga halol desa, bo'ladimi sam agar ona rozi bo'lsa, o'g'il rozi bo'lsa, jamiyat bunga qonunan ta'qiq qo'ymasa, bu joiz moral tushuncha deyapti. Buni qanaqa to'xtatamiz? Shunaqa, shunga ruxsat berilgan qayerda bor? Ruxsat berilsa, farzand o'rtasida nikoh qurish mumkin degan qayerda bor? Men tushunmadim. Liberalistik sistemani hammasida bor bu narsa. Qo'yishi. Qayerda taqiq bor? Qayerda onasi farzandi bilan, otasi qizi bilan nikoh qursin degan targ'ib yoki shunga ruxsat bor? Qayerda bor? Qayerda ruxsat? Ruxsat yo'q. Savolga savol bilan javob berish qani? Yo'q, ya'ni Gollandiyada bor. Qonunni tushunmayapsizda, to razrishayitsa degan qonunni asosi bor. Siz qayerda ruxsat bor? Siz qayerda ruxsat bor degan savolingiz noto'g'rida, qayerda taqiq bor deyishingiz kerak. Qonunda oldin taqiq bo'ladi. Taqiq bo'lmasa ruxsat hisoblanadi. Xo'p, Abror aka. Birozgina so'z, Abror aka. Nikohlanishga ruxsat bormi? Ruxsat bor. Abror aka. Bir og'iz so'z. Abror aka, so'zingizni bo'lganim uchun uzr. So'zingizni bo'layap turganim uchun uzr. Hammalaringni kirib kelgan Navro'z bayrami bilan tabriklayman. Sizdan ba'zi bir narsalarni o'rgangan bo'lsam xursandman. Endi men chiqmoqchi edim o'shanga. Xayrlashib, hali odobsizlik bo'lmasin deb nima qilib. Hammalaringni Navro'z bayramlaring bilan tabriklayman. Yo, insoniylik tushunchamdan aka. Yo, yaxshida meni savolimga javob berib ketsanglar yaxshi bo'lardi. Boshqa savol, Toshkentda eshitinglar, Toshkentda yashayotganlar. Hozir ruslarni oqimi ko'chib kelyapti. Yangi Citydan domla kvartiralar sotib olishyapti-yu, shuni hisobiga bizda Toshkent Cityda, Toshkentda kvartiralar ko'tarilib boryapti degan gap chimmi? Shuni hozir shu ma'lumotni eshitib qoldim. Kim Toshkentda bo'lsa shu narsalarni aniqroq biladi. Biz Toshkentdamiz. Uylarning narxlari oshgani to'g'rida informatsiya yo'q, lekin arendalar oshib, arendalar tanqis bo'lib qoldi. Arendaga qiynalyapti ko'pchilik.
Lekin Toshkent shahrining ichida yer muammo, qurilish anaqa sotiladigan uylar juda ko'p, lekin. Ruslar ko'p. Ruslarning oqimi ko'pligiga pul bilan deyshapti. Restoranga kirsangiz, taxminan bir 20-30% ruslar o'tiribdi, restoranlarda. To'g'ri gap. Demak, ancha investitsiya kirib kela boshlaydi-da endi bizga ham. Kiradi, albatta, albatta kiradi. Bir tomondan yaxshi tomoni ham bor buni ham. Har yomonni bir yaxshisi deydi-yu. Men rasman o'zimdan misol qilib aytishim mumkin. Men o'zim mayerdagilardan misol qilib aytishim mumkin. Bu yerda hozir dollarni olib qo'yishlikni, bankdan snimat qilishlikni taqiqlab qo'ydi, chegara qo'yib qo'ydi. Shuning uchun Toshkentga, Istanbulga, Gruziyaga chetga uchishyapti. Kartasidagi dollarni, dollar, valyutadagi shotidagi pulini obnalichka qilishlik uchun o'tishyapti bular. O'zbekiston neutral polojeniyani, pozitsiyani tanlagani uchun qancha hammaga yaxshi bo'ladi-da. Cheriz O'zbekiston amalga oshiriladi endi ko'p ishlar. Meni savolimga javob berib ketsangiz yaxshi bo'lardi SpaceX. Endi qo'ying shu bahsli narsalardan charchadi odam to'g'ri Farroq. Qo'ying boshqa payt qilamiz. 5 soat, 6 soatdan beri ham bir bahs bo'lyapti. O'z normal real hayotdan gaplashaylik bundan ko'ra. Mayli, davay. Umumiy xulosa, birodarlar, bu suhbatni kesib albatta tezda qo'yinglar. Ya'ni shok deb qo'ysanglar ham mayli. Umumiy ma'noda bu suhbatni eshitadigan odam. Men o'zim ba'zi tajribalarni ko'rdimda, novvoy birodarlarimiz kechasi bilan ishlaydigan odamlar aynan shunaqa bahslarni qo'p qo'yib ish qilishar ekan. O'shaning uchun men ularni ham o'ylab ko'proq bahs cho'zilsin. Mayli uyqu inshaalloh har bir gramda aytaman. 4 soatlar. Umumiy xulosa birodarlar, ateist bo'lishlik uchun ilm fandan gapirish shart emas. Ya'ni ilm fandan gapirsa go'yo ilm fan buniki ekan deb o'ylab qoladi ko'pchilik. Unaqa emas. Ilm fanga mutlaqo ateizmning aloqasi yo'q. Ateistlarning mutlaqo aloqasi yo'q. Ular siz bilan biz bilan bir xil jamiyatda yashayapti, internetda o'tkazadi umrini, hayotda o'sha mutlaqo bir muvaffaqiyatga erishmagan odamlar aksariyati. Ilmiy fanga aloqasi bor, IT bilan shug'ullanayotgan ba'zilari bo'lishi mumkin. U ham islom qaytarmagan narsa. Endi musulmonlarni ichida ularni taqqoslaydigan bo'lsangiz, unaqa sohalarda juda yuksak natijalarga erishgan bir qancha musulmonlar bor. O'zbekiston misolida aytsak-da. Va e'tibor bergan bo'lsanglar, savolga mutlaqo javob bera olmaydi. Shuning uchun e'tibor bersangiz, faqat savol berish pozitsiyasiga o'tirib oladi bular. Bular Qur'ondan savol beradi, javob berdik. O'sha javobni qabul qilmaydi, qadarga o'tib oladi. Unga qanoat hosil qilmaydi, oyatdagi qatl oyatiga o'tib oladi. Uni ham javob berasiz, uni ham qabul qilmaydi, yana yangitdan boshlayveradi. Keyin surishtirsangiz, bu oyatlarning hammasini ro'yxatini ularga missionerlar bergan bo'ladi. Chunki Google'dan poyiz qilsa, ularning ro'yxati chiqadi. Sharqshunoslarning ro'yxati chiqadi. 99% arabchani rus tilidan poyiz qiladi, ingliz tilidan poyiz qiladi. Ularning ichida islomga muxolif bo'lgan jamiyatlarni odamlari ishlab bergan narsalar, hammasining javobi berilgan. Shuning uchun birodarlar, iymonni qadriga yetishimiz kerak. Bular misol bizga. Alloh taolo bularni bekorga tasodifan bizni jamoatimizga kirgizmayapti. Bekorga emas. Shuning uchun do'stlar, bu ibrat bo'lgan shaxslarni ko'proq musulmonlarimiz eshitsin, ko'rsin, saviyasi naqadar ekanligiga o'zlari baho berishsin. Bir savolga mutlaqo boshqa javob ketyapti. Ateizmni yaxshi va yomon tushunchasining asosi nima desam, ateistlar yaxshilik qiladi deb javob beryapti. Ona tilida ega va kesimni javobi nima desam, 9x9 81 deyapti. Bu ateizm shu. Javob bera olmaydi. Bularni ilmiy asosi yo'q. E'tibor bersangiz, insoniylik deyapti. Insoniylik bizda ham bor. Nima? Musulmonlar insoniylikka qaramaydimi? Vijdon deyapti. U vijdon bizda ham bor. Musulmon bilan ateistni nima farqi bor? Ular o'zlarini da'volariga ham sodiq emas.
ateistler hemen arası öz-özden payda bu koygen deyipti. Kanunlara öz-özden payda bu gen onların düşüncesi de. Kilişi olun gen. Demek kilişi olunsa adamın soyu birisi bola uğradı ateistlerdi. Dünyada 50 milyon adamını öldürüşüge sebep bu gen ateist, Stalin. Ateistler. Bularının cinayetini, hesabını, sahanı, sanahı yok. Bular İslamofoblarını Avrupa'da ikide cayını portlatıp koygen bir cahil İslam namı bilen hareket kılgen İslam'a mutlaka alakası bulmayan terör teşkilatlarını haberlerini tarkatıp İslam meşnaka deyip tarkatışıydı. İslam nakamaz ki. Yani itibar bergen bu sayınlar buradırlar. Ateist bilen Abdullah Zufar'ını bir hıl üslüpteki adam ikerliğini. Ateist bilen İbrahim Muvahhid bir hıl adamligini bana şu cahili kursatamam. Ateistem katıl hakkıdaki ayetini korsatıp, mene İslam katıllar dini deydi. Abdullah Züfer ham şu ayetini korsatıp, mene biz kafirlerini öldüremiz deydi. İkkalası hem hatadı. Hakiki İslam, yukarıda keltini yanımızdik. Nisa 89'unu tafsiri de etkenimizdik. Hakiki vakiyelikke göre cevap veredi. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزيزلر الله كأمانات برشلرنا الله için yakışıklarınız في أمان الله سلامات مليلر وعليكم السلام ورحمة الله رحمات الله رزق بسم سبحانه جل وعلا كلامن Aka uzr lekin Abror aka uzr lekin uxlamoqchi bo'lsangiz agar turg'izib oldimmi deyman. Yo, biz endi inshaalloh qabrda bemalol uxlaymiz. Ungacha xizmat bo'lganda harakat qilishimiz kerak. Bezovta qilgan bo'lsam uzr. Qur'oni Karimda bir insonni qo'pol qilib aytganda ket yuvishini o'rgatadigan oyat yo'q. Lekin nima